San baribir hech qachon ozimaysan. Umid aka, asabimni buzmay, hozir mana shuni tiqib olaman. Nima qilganing bu? Bahvolda qanaqa qilib yuraman? O'lmas Bekovlarni uyimi bu? Bor, mehmonga qara, bahvolimni ko'rmasin. Sizlarni klipimga taklif etmay keldim. Endi bular лопатка lar bilan qandoq bo'larkin? Zebo, sanga abadaga olib keldim. Anas, детский misiz? Bunaqa holatda endi точно klipga chiqolmaymiz. 30 million beraman. Shashlik chapga ketibdi. Nima tepkamasiga qayli, senim shashlikni siqilib olib tashlading deb. Zo'r chiqdi. Rahmat. To'xtang, bolam, men ovozini eshitay, rosa chiroyli. Nov ovozi eshitildi. A, bu kecha bolgarkani toshini yutib yuborgan, shuni ovozi. Buni qo'ying, bunisini eshitib ko'ring siz. Buni yutib bergan. Hech nima yutmagan, tilini go'shti bo'ylab yevorgan. Просто gapirolmaydi bu. Siz